Maqsad shumi? 5 so'm. Bo'lmasa qistirib ko'ring, keling, olib keling. Xumor olib turadi. Kelinglar mehmonlar. Oh, qadrdonlarim. Bormisizlar? Omonmisizlar? Qadrdonlar bo'lmalar yo'q bo'lib qolib, biz ham kelyapmiz mana shu. Assalomu alaykum. Yashaylik, diyor. Voy, umringiz ovoz. Hali joningiz sog' bo'lsin. Rahmat, Salomat turdilaringmi? O, Safvo. Safvo bormisiz? Voh, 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 voh. Laringiz Qani sog'ligingiz? juda zo'r, a'lo. Qani joningiz? O, Zokir buva. Bulbul sayrar, bulbul sayrar, bulbul sayrar, bulbul sayrar. Tabiat jimligini buzib, chiroyli navolar tuzib, bulbul sayrar. Qani yurdik. Rahmat. O, Hammasi maktabga to'g'ri kelyapti endi. Endi eski qadrdonlar, mana bu san'at sohasida yurgan, umuman eslab ko'rsatuvni ko'ryapsizlarmi? Mana shu bizni o'tirishimiz ham, mana shu turishimiz ham eslab bo'ladi. Xudo xolasa, qani yurdik. Keladilar baba. Bor. Yana bir 50 odam keladi, yo'q. Yo bismillah. Agar taniganlar bo'lsa kommentariyaga yozsin. Yozishib qo'ysin. Taniganlar kommentariyaga yozib qo'yinglar. Lagan bosish to'g'risi. Ha, bitta lagam urib qo'yinglar tagiga. Shu yerda biz. Tanjonlaring sog' bo'lsin, eson bo'linglar. Qani, o'tiringlar. Xudoga duo qiling. Amin. Qatorimizni ko'paytirgan Allohim. Bari san'at sohasida yurgan juda hammasi keladi. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Ko'pchilik yo'qotinglar. Salomon bormisiz? Kimsizlar, eshiganlar, borlar. Yo'q, 40 yil bo'ldi yo'q. Oo. Tanjonlaring sog' bo'lsin, eson Mana bo'ling. qarang, uni yuvsa bo'ladi. Ha. Tez 50 ber, yuviladi. Bo'ldi. Maqsad shumi? 5 so'm. Bo'lmasa qistirib ko'ring, keling, olib keling. Xumor olib turadi. Qoringiz yo'q ekanda. Keling, bor. Bir joyda bor, buni choring. Ye, sal qoldi ya. Magazinchi rasarat suv o'zi to'laydi. Yo'qsizlar. Tani joningiz sog' Ha, bo'lsa, charchamayapsizlarmi? qolganlar ham tinchmi? Yo'q, yaxshi. Mushukni aylab sarson, ko'p bermas unga kuchuk. It ham qoladi besas, uchratsa gar bo'rini, ammo bo'rini yo'lbars quritadi sho'rini. Yo'lbarsni yengadi sher, sherni yengadi ajdar, ajdarni yengadi er, qo'lidagi tig' xanjar. Jangdan so'ng uyga kirar, boylab tutgan otini, erkakni-chi do'stlarim, uyda yeydi xotini. Yana narsa bitib ketsa maylimi? Yana o'taverasizlar. Tumoringni asragin, sevgi xatim bichilgan tumoringni asragin, tumoringni asragin. Zar ko'pdan qo'rqmagin, zo'r ko'pdan qo'rqmagin, zar ko'pdan qo'rqmagin, zo'r ko'pdan qo'rqmagin, do'sti ko'pdan qo'rqdoim, do'st yoringni asragin, do'st yoringni asragin, do'sti ko'pdan qo'rqdoim, Ammo yarashgan. do'st yoringni O'sha haqiqat, O'g'atib oldilar. yoringni asragin. Yarashadi, yomonga gul-gul hayib. Ota onang rozidir, el yurting ham rozidir. Ota onang rozidir, el yurting ham rozidir. Suyanch tog'laring bilan qo'rg'oningni asragin, qo'rg'oningni asragin. Suyanch tog'laring bilan qo'rg'oningni asragin, qo'rg'oningni asragin. Sevdirgan ham til eru, kuydirgan ham til eru. Sevdirgan ham til eru, kuydirgan ham til eru. Sevgi haqi bichilgan tumoringni asragin, tumoringni asragin. Do'st yoringni asragin, o'z yoringni asragin. So'zdan to'g'ri keldi. Aytmaysiz. Ko'p ashulalar esdan chiqib ketdi. Ketadi, ketadi.